Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvi yana efirda. Hozir bugun ko'rsatuvimizdan o'rin olgan xabar va lavhalarning qisqacha anonsi bilan tanishib oling. Sayyor qabul aholi murojaatlariga yechim. Kriminogen vaziyat muhokama qilindi. Hududlarni jinoyatchilikdan xoli xavfsiz hududga aylantirish ustuvor vazifa. Sektor rahbarlarining aholiga murojaatlari eshitildi. Ichki ishlar organlari xodimlari xalq xizmatida. Bugun rahbarlar xalq bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilish orqali ularga yanada yaqinlashmoqda. Ularning dardu-tashvishlari, muammo-yu takliflarini tinglash orqali bir qator masallarga yechim topilmoqda. Va bilasizmi, Jahongir, aholining muammolarini hal qilish, ularning farovon turmush sharoitlarini yaxshilash borasidagi sa'y-harakatlar o'z natijasini ko'rsatmoqda. Dastlabki lavhamiz viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatovning Bulung'ur tumanida aholi bilan o'tkazgan sayyor qabuli tafsilotlari haqida. Har bir inson baxtli va farovon yashashga haqli. Buning uchun ularni qiynayotgan masala va muammolar bo'lmasligi kerak. Murojaatlar ijrosi so'zda emas, amalda yechim topsa, odamlarning bugunidan mamnunligi ortadi. Mahallasida yo'llari ravon, ko'chalari tunda ham charog'on, zamonaviy bog'cha, maktab, tibbiyot muassasalari bunyod etilsa, nur ustiga a'lo nur. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 3-sektor rahbari Rahmat Mamatovning Bulung'ur tumani Guliston mahallasida aholi bilan navbatdagi sayyor qabul o'tkazildi. Unda fuqarolarning turli murojaatlari eshitildi. Xususan ichki ishlar tizimiga ishga kirish, sog'liqni saqlash, yo'llar masalasi, elektr energiyasi, bandlik, ijtimoiy muammolar, moddiy yordam va boshqa masalalarga oid murojaatlar kelib tushdi. Shuningdek, 10 nafar yoshlarga ID kartalar ham topshirildi. Qabulga kelgan Nodira Sariboyevaning ham bugun quvonchi cheksiz. Unga O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasporti berildi. 1992-yil tug'ilganmiz, Tojikiston davlatida. Bu yerga 1998-yil keldik. Shundan beri mana 2023-yil pasport oldik. O'zbekiston fuqaroligi. Bu kunlar uzoq kutdik. Judayam to'y marakaga borolmasdik. 25 yildan beri sarson bo'lib, prezidentimizga kattakon rahmat. Qabulda bildirilgan yechimi muddat talab qiladigan masalalarni qonun doirasida ijobiy hal etish bo'yicha tegishli idora rahbarlariga topshiriqlar berildi. Ha, tashkil etilayotgan mana shunday yuzma-yuz qabullarda amaliy natijadorlik muhim bo'lyapti va bundan aholining mamnunligi ortib bormoqda. Rahbarlar mas'ul va mutasaddilarga xalqning muammolarini o'z vaqtida adolat bilan ko'rib chiqib, unga qonuniy yechim izlash bo'yicha topshiriqlar berishmoqda. Boshqarma boshlig'i ishtirokida Kattaqo'rg'on tumanida kriminogen vaziyatni yaxshilash borasida o'tkazilgan yig'ilishda ham bu alohida ta'kidlandi. Ushbu yig'ilishda mahalla beshligi faoliyati keskin tanqid ostiga olinib, bugungi kunda xonadon-xonadon yurib, aholining muammolarini o'rganish lozimligi ta'kidlandi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Bugun jinoyat va huquq buzarliklarining oldini olishga har qachongidanda dolzarb masala sifatida qaralmoqda. Ayniqsa bu borada viloyatning barcha hududlarida kerakli ta'sir choralari ko'rilib, turli ko'rinishdagi profilaktik tadbirlar olib borilyapti. Shu maqsadda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov Kattaqo'rg'on tumanida bo'lib, hududdagi kriminogen vaziyat, jinoyatchilik va huquq buzarliklarining oldini olish borasida mahalla beshligi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar yuzasidan sektor rahbarlari hamda jamoatchilik ishtirokida tanqidiy yig'ilish o'tkazdi. Boshqarma boshlig'i o'z so'zida qizil hududlarni yashil toifaga o'tkazish har birimizning zimmamizdagi vazifamiz va bu ishlar bugunning eng muhim masalalaridan biridir deya ta'kidladi. Tuman hududida fuqarolar o'rtasida jinoyat va huquq buzarliklarini kamaytirish, jinoyatlarning asl tub mohiyatini o'rganish, hududdagi kriminogen vaziyatni yaxshilash borasida qilinishi lozim bo'lgan tadbirlar faollar va mahalla beshligi ishtirokida muhokama qilindi. Lozim bo'lganda kuzatuv postlari o'rnatish, zamonaviy kuzatuv kameralari bilan ta'minlash, qizil hududlarni yashil toifaga o'tkazish uchun qilinishi lozim bo'lgan ishlar samaradorligini oshirish borasida taklif va mulohazalar o'rtaga tashlandi. Ayniqsa yoshlar o'rtasida jinoyat va huquq buzarliklarining oldini olish eng dolzarb masala ekanligi ta'kidlandi.
Voyaga yetmagan yoshlar tarbiyasiga jiddiy e'tibor qaratish, ularni tungi vaqtlarda qarovsiz qoldirmaslik, har bir hududlarda turli profilaktik tadbirlar o'tkazish zarurligi aytib o'tildi. Yig'ilish yakuni bo'yicha kriminogen vaziyatni barqarorlashtirish yuzasidan zaruriy chora-tadbirlar belgilab olindi. Mavzudan uzoqlashmaymiz. Xuddi shu mavzudagi yig'ilishlar viloyatimizning Toyloq, Ishtixon va Payariq tumanlarida ham o'tkazildi. O'tkazilgan yig'ilishlarda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish borasidagi aniq vazifalar belgilanib, qator tashkiliy masalalar ko'rib chiqildi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov tomonidan Toyloq tumanida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish borasida amalga oshirilayotgan ishlar, shuningdek, shaxsiy tarkibning xizmat intizomi hamda qonunchilikka rioya qilish masalalariga bag'ishlangan uchrashuv o'tkazildi. Dastlab uchrashuv davomida joriy yilning o'tgan davri mobaynida tuman hududida sodir etilgan jinoyat va huquqbuzarliklarning ahvoli, shaxsiy tarkib o'rtasida xizmat intizomi va qonunchilikka amal qilish holatlari muhokama qilindi. Kriminogen vaziyati og'ir mahallalardagi holat, mahalla beshligining faoliyati ham keskin tanqid qilindi. Jinoyat va huquqbuzarliklarning ahvoli ham qoniqarli emasligi, bunda mas'ullarning loqaytlikka yo'l qo'yayotgani ta'kidlandi. Uchrashuvda tashkiliy masala ko'rildi. Boshqarma boshlig'i ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'i bilan Toyloq tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i lavozimiga yangi tayinlangan podpolkovnik Oybek Xo'jamovni shaxsiy tarkibga tanishtirdi. Xuddi shu kabi uchrashuv Payariq tuman ichki ishlar bo'limida ham o'tkazildi. Dastlab Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov Payariq tumanida sodir etilgan jinoyat va huquqbuzarliklarning ahvoli, ularning oldini olish va bu borada amalga oshirilayotgan ishlar haqida to'xtalib o'tdi. Bugun tuman hududida aholi tinchligi va osoyishtaligini saqlash, bu borada ichki ishlar bo'limi xodimlarining mas'uliyatini oshirish, kriminogen vaziyati og'ir hududlarda kuzatuv profilaktik ishlarni yanada kuchaytirish kabi masalalarga to'xtalib o'tdi. Namunali xizmat olib borayotgan xodimlarga o'z minnatdorchiligini bildirdi. Aksincha o'z xizmat vazifasiga noto'g'ri munosabatda bo'layotgan xodimlar esa qattiq ogohlantirildi. Uchrashuvda tashkiliy masala ko'rildi. Shu vaqtgacha Ishtixon tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i lavozimida ishlagan podpolkovnik Surat Sharipov Payariq tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i lavozimiga tayinlandi. Shu kabi uchrashuv Ishtixon tumanida ham bo'lib o'tdi. Tuman ichki ishlar bo'limi shaxsiy tarkib ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda dastlab joriy yilning o'tgan davri mobaynida qilingan ishlar sarhisob qilindi. Shundan so'ng boshqarma boshlig'i Rahmat Mamatov xizmat intizomi va qonunchilikka amal qilish borasida o'z fikrlarini bildirdi. Boshqarma boshlig'i tomonidan vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shioriga amal qilgan holda ishlash lozimligi ta'kidlandi. Bugun odamlarning og'irini yengil qilish, ularning muammolarini kamaytirish barchaning bosh maqsadi ekanligi haqida ham so'z bordi. Tuman hududida jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish borasida o'z taklif va mulohazalari bilan o'rtoqlashdi. Uchrashuvda tashkiliy masala ko'rildi. Toyloq tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i vazifasida ishlagan podpolkovnik Sherzod Tog'ayev Ishtixon tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i lavozimiga tayinlandi. Uchrashuvlar so'ngida kelgusida qilinishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi. Jahongir, xabaringiz bor. Bugungi kunda viloyatimizning barcha shahar va tumanlarida sektor rahbarlari xalqqa murojaat qilib, hududlarda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish, aholi bandligini ta'minlash va ularning moddiy sharoitlarini yaxshilash borasida qilinishi lozim bo'lgan ishlar xususida axborot berishmoqda. Xuddi shunday murojaatnoma Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i 3-chi sektor rahbari tomonidan ham xalqqa yo'llanib, zaruriy chora-tadbirlar belgilab olindi. Samarqand shahar 3-chi sektor hududida 2023 yil yakuniga qadar aholi bandligini ta'minlash va jinoyatchilikni kamaytirish bo'yicha sektor rahbarlari hamda mahalla faollari ishtirokida yig'ilish o'tkazildi. Unda so'zga chiqqan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i Samarqand shahar 3-chi sektor rahbari polkovnik Ismat Ibragimov so'zga chiqib, shaharda 3-chi sektor tomonidan oxirgi 5 yilda qilinishi lozim bo'lgan maqsadli ishlar haqida axborot berdi. Kelgusida faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlik subyektlari soni 2.4 barobarga, sanoat korxonalari 2 barobarga, xizmat ko'rsatish va savdo korxonalari esa 2.2 barobarga oshirilishi ko'zda tutilgan. 2017 yilda 11 million dollarlik eksport amalga oshirilgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2023 yil yakuniga qadar 47.9 million dollarga yetkaziladi. Ayni paytda 3-chi sektor hududidagi 50 ta mahallada 39 mingta oila mavjud bo'lib, shundan 2700 tasi kam daromadli oilalar hisoblanadi. Sektor hududida jami istiqomat qiluvchi aholi 133 ming nafarni, iqtisodiy faol aholi esa 58.4 ming nafarni tashkil etadi. Ulardan 53.5 ming nafari, ya'ni 91.6% ish bilan band.
Mazkur ishlarni tashkil etishda 50 ta mahalladagi beshlikning hissasi katta bo'lmoqda. Ular uyma-uy yurib, aholining ishga joylashishi, tadbirkorlikka qiziqishi, kasb-hunarga o'qishi kabi xohish istaklarini aniqlab, shu asosda ishlarini tashkil etmoqda. Bugun 3-chi sektor hududida ishsizlar soni 1200 nafarni tashkil etadi va yil boshidan buyon ishsizlik darajasi 8.4%dan 2%ga tushirildi. Shuningdek, 3-chi sektor hududida sodir etilgan jinoyat va huquqbuzarliklar kelgusida ularning oldini olish bo'yicha manzilli chora-tadbirlar rejasi haqida ham so'z bordi. Samarqand shahrini xavfsiz hududga aylantirish yuzasidan ham aniq taklif va mulohazalar o'rtaga tashlandi. Jahongir bilamiz, yangi 2023-2024 o'quv yili boshlandi. Bunday paytda talabalar uchun yotoqxonalarga joylashish biroz muammo bo'lishi mumkin. Albatta, Umid opa, bu borada oliy ta'lim muassasalariga biriktirilgan profilaktika inspektorlari tomonidan talabalarni ortiqcha sarsongarchiliklardan xalos qilish maqsadida bevosita ularga ko'mak berib, oliy ta'lim muassasalarining yotoqxonalarga joylashishlarida amaliy yordamlar ko'rsatilmoqda. Mana yangi o'quv yili ham boshlandi. Har yili bu paytda talabalikka qabul qilingan yoshlar o'quv dargohlariga kelib, darslarni boshlashadi. Shu bilan birga ular oldida doimiy yashash joyiga ega bo'lish masalasi ham bo'ladi. Bugun Samarqanddagi mavjud oliygohlarga o'qishga kirgan talabalarni yotoqxonalarga joylashtirish uyushqoqlik bilan o'tkazilmoqda. Mazkur ishlarda oliy ta'lim muassasalariga biriktirilgan profilaktika inspektorlarining xizmatini alohida ta'kidlash joiz. Yotoqxonalarga joylashtirilayotgan yoshlar mamlakatimizning turli mintaqalaridan kelgan talabalar bo'lib, ular bu ishlardan mamnun bo'lishmoqda. O'qishga qabul qilingan har bir o'g'il-qiz ishonchli, xavfsiz va toza manzillarga joylashtiriladi. Bunda oliy o'quv yurti ma'muriyatiga oliygohga biriktirilgan profilaktika inspektorlari yaqindan yordam berishadi. Mazkur yo'nalishdagi ishlar davom etmoqda. Har bir inson o'z baxtining ijodkoridir. Xayolingizda orzu qilgan go'zal baxtni haqiqatga aylantirish o'z qo'lingizda. Baxtli damlar umr yo'llaringizni munavvar qilsin. Baxtning 10-9% salomatlik bilan bog'liqdir. Shunday ekan, har bir inson o'zi va yaqinlarini salomatligini asrashi lozim. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang deya bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Eslatib o'tamiz, siz viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvni tomosha qildingiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishni unutmang. Salomat bo'ling. Omon bo'ling.